hammaga salom bu o'zbek tilidagi kitoblar tahliliga bag'ishlangan Fanbook xayriya adabiy ma'rifiy loyihasidir biz har hafta mashhur kitoblarni ixcham va qulay formatda yoritamiz bu esa ularni o'qish uchun ketadigan vaqtingizni tejash imkonini beradi bugungi rolikimizni amerikalik yozuvchi kommunikatsiya bo'yicha trener va konferensiyalar spikeri Carmen galaning ilhomlantiruvchi kitobiga bag'ishlaymiz muallif ted uslubidagi taqdimotlar kitobida taniqli ma'ruzachilar va zamonaviy shaxslarning nutqlaridan misollarni tahlil qiladi va tinglovchilarni qanday qiziqtirish hamda ularni o'ziga jalb qilish bo'yicha to'qqizta usulni ochib beradi maroq bilan tomosha qiling birinchi bob o'zingizdagi ilhom manbasini kashf eting eng mashhur ted ma'ruzachilarning ishi yo'q ularda ishtiyoq işte bir nimaga butun vujudi bilan berilish va qiziqish bor lekin ish emas aynan shunday insonlarni o'z g'oyalarini baham ko'rishlari uchun taklif qilishadi o'zingiz ilhomlanmasangiz boshqalarni ilhomtira olmaysiz misol uchun Amy Mullins bolaligidan oyoqsiz yashaydi ammo u o'zini nogiron deb hisoblashdan bosh tortgan aksincha u protezlar unga boshqalar orzu ham qila olmaydigan ajoyib kuch beradi degan qarorga keldi natijada u paralimpiya o'yinlarida yengil atletika bo'yicha 3 marta jahon rekordini o'rnatdi model va aktrisaga aylandi TED konferensiyada nutq so'zlab u ko'p odamlarni nafaqat o'zi kabi oyoqlarini yo'qotganlarni balki oyoqlarni yaratishga qanchalik ijodiy yondashish mumkinligini va bunda qanchalik darajada haqiqatdan molikka erishishni o'rganish g'oyasi bilan ruhlangan dizaynerlar ixtirochilar va rassomlarni ham ilhomlantira oldi uning nutqidan so'ng gap jismoniy nuqsonlar haqida bormasdi endi hamma protezlar berishi mumkin bo'lgan imkoniyatlarni muhokama qilardi stiv jobs kompyuter texnologiyalariga juda ishtiyoqi baland edi shuning uchun ko'pchilik uning sahnada qandaydir innovatsiyalar haqida qanchalik ishtiyoq bilan gapirishga guvoh bo'ldi mate rikos esa qanday qilib chinakam baxtli bo'lish haqida ma'ruza o'qidi uning aytishicha chinakam baxt uzoq vaqt davomida o'zida donishmandlik altruizm va rahm shafqatni tarbiyalash hamda nafrat ochko'zilik jaholat kabi ruhiy zaharlarni butunlay yo'q qilish natijasida keladi u bunga chin dildan ishonadi va o'z chiqishlarida shu ishtiyoqni odamlarga yuqtiradi shuning uchun o'zingizga savol bering zavq bilan qiziqishingiz nimada nima yuragingizni kuylashga majbur qiladi buni o'z ishingizga aylantira olasizmi sizga haqiqiy ehtirozga sabab bo'lgan narsagina tenglovchilaringizni ilhomlantira oladi agar siz baxtsiz bo'lsangiz gine, gendik, gine, va ishingizga ishtiyoqingiz bo'lmasa yaxshi karyera qila olishingiz dargumon yurak amriga quloq solishdan qo'rqmaganlargina biror narsaga erishadilar o'zingizni ishlayotgandek his qilmagan taqdiringizdagina biror narsa bilan shug'ullanishingiz kerak va qanchalik ko'p shu ish bilan band bo'lsangiz shunchalik ko'p ishtiyoq paydo bo'ladi chunki miyamizning tuzilishi o'zgaradi ya'ni agar siz omma oldida ko'p gapirsangiz miyaning til sohalari ancha yaxshi rivojlanadi Shunda bu ishni borgan sari yaxshiroq amalga oshirib boraverasiz va bu sizga borgan sari ko'proq yoqa boshlaydi ikkinchi bob hikoya qilish san'atini egallang odamlarning ongiga va qalbiga kalit topish uchun hikoyalar ayting hikoyalar inson miyasini rag'batlantiradi va ishga soladi chunki ular ma'ruzachiga tinglovchilar bilan aloqa o'rnatishga yordam beradi va tinglovchilar uning nuqtai nazarini qo'llash ehtimolini oshiradi fikringizni qandaydir hikoya bilan boyiting va asta sekin tinglovchilarni o'z fikringizga olib keling agar siz maruzangizni darhol qandaydir aqlli fikr bilan boshlasangiz tinglovchilar uchun uni anglash oson bo'lmaydi bunda ularga yordam bering ularni qiziqtiring natijada nutqingizni oltmish besh hikoyalar yigirma e besh faktli ma'lumotlar hamda statistika va faqat o'n foizining sizning yutuqlaringiz tajribangiz va unvonlaringiz egallashi kerak shu bilan birga hikoyalar nafaqat sizniki balki boshqalarniki ham bo'lishi mumkin ammo eng mashhuri shaxsiy hikoyalardir biznesda ham xuddi shunday taqdimot qilishda ular qoyalarni butunlay unutishadi va faqat statistika hamda faktlarga e'tibor berishadi ammo faqat hikoyalar orqali bizning konsepsiyalarimiz va g'oyalarimiz haqiqiy va aniq bo'ladi hamda faqat ular orqali tinglovchilaringiz bilan emotsional aloqa o'rnata olasiz yorqin hikoya qilish orqali mijozlar xodimlar investorlar va aksiyadorlarni sizning kompaniyangiz yoki g'oyangiz ularga kerakli muvaffaqiyatga erishishda yordam berishga ishontirish mumkin uchinchi bob chiqishingizni suhbat kabi olib boring chiqish qilishdan oldin to'xtovsiz mashq qiling materiallarni o'zingizga singdirib oling uni o'zingizning bir qismingizga aylantiring shunda chiqishingiz yaqin do'stingiz bilan suhbat kabi silliq va tabiiy tarzda o'tadi faqat tinglovchilaringiz bilan emotsional aloqa o'rnatsangiz va ularning ishonchini qozona olsangizgina ularni ishontira olasiz agar sizning imo ishoralaringiz ovozingiz va tana harakatlaringiz so'zlaringizga mos kelmasa tinglovchilar g'oyalaringizga shubha bilan qaraydi tabiiylik bu o'z o'zidan bo'lmaydi bu ko'p soatlik intensiv tayyorgarlikni talab qiladi siz his tuyg'ularingizni aniq aks ettiradigan to'g'ri so'zlarni tanlashingiz kerak so'ngra bu so'zlarni shunday aytingki tinglovchilar orasida hech kim befarq qolmasin hamda og'zaki bo'lmagan xabarlaringiz imo ishoralar yuz ifodalari va tana harakati gapirayotganlaringizda mos kelayotganiga e'tibor bering agar siz erkin suhbatni mashq qilmasangiz unda boshingizdagi millionlab fikrlar sizni hikoyada diqqatingizni jamlashga va tinglovchilar bilan emotsional aloqa o'rnatishga to'sqinlik qiladi chiqish qilishdan avval kimdandir rejalashtirishda ko'mak berishini so'rang vaqt o'tishi bilan doimiy hodisalarni qabul qilish darajamiz o'zgarishi tufayli biz nimadir sezmay qolishimiz yoki keraksiz tafsilotlarga berilib ketishimiz mumkin albatta kimnidir oldida sinov tariqasida chiqish qilib turing shunda bilib olasiz tomoshabinlaringiz zerikadimi yoki sizni qiziqish bilan tinglaydimi va albatta mashq qiling mashq qiling Çun, va yana mashq qiling misol uchun bitta 20 daqiqalik apple taqdimotini tayyorlash uchun jami 250 soatlik tayyorgarlik va jumladan tugallangan taqdimot bilan sinov taqdimotlari kerak bo'lgan 4 bob menga nimadir yangi narsani o'rgating darhol misol tariqasida robert ballarning nutqini ko'rib chiqish mumkin bu cho'kib ketgan titanikni kashf etgan odam uning so'zlariga ko'ra dunyoning <laughs> barcha muzeylari jamlanganidan ko'ra okanlarda ko'proq hikoyalar <laughs> yashiringan ammo insoniyat buni e'tiborsiz <laughs> qoldiradi taqdimot paytida siz tomoshabinlar <laughs> uchun mutlaqo yangi bo'lgan ma'lumotlar bilan butunlay yangi usulda bo'lishishingiz yoki eski muammoni hal qilishning original va g'ayrioddiy usulini taklif qilishingiz kerak inson miyasi barcha yangi narsalarni yaxshi ko'radi va bu auditoriyani o'ziga jalb qiladi uni shaklangan tasavvurlarini qayta ko'rib chiqishga majbur qiladi va darhol atrofdagi olamga yangicha qarash imkoniyatini beradi ko'pchiligimiz yangi narsalarni tadqiq qilish o'rganish va kashf qilish borasida qondirib bo'lmas tashnalikka egamiz va siz bundan foydalanishingiz kerak ammo ma'lumot nafaqat yangi bo'lishi balki qiziqarli tarzda taqdim etilishi kerak shuningdek shunday qilish kerakki sizning fikringiz bir yuz qirq belgidan iborat xabarga siq'sin masalan set godin boshqalardan farqli bo'l tushunchasini noodatiy tarzda kiritgan u binafsha sigir atamasini kiritdi darvoqe biz ushbu kitob obzorini qilganmiz tet uchun eng mashhur mavzularidan ba'zilari mana bular birinchisi o'lishdan avval qanday yashash kerak ikkinchisi maktablar ijodkorlikni o'ldiradi uchinchisi introvertlarning kuchi ma'lumotni yanada kreativ tarzda taqdim etish uchun miyangizni yangi taassurotlar bilan boyiting taqdimotingizga innovatsion va g'ayrioddiy tushunchalarni kiritish uchun siz o'zingizning zukkoligingizdan foydalanib dunyoga boshqa tomondan qarashingiz kerak bo'ladi boshqacha qilib aytganda siz vaqti vaqti bilan ofisingizdan chiqib ketishingiz kerak yangi joylar odamlar va voqelik bilan tanishing va taqdimotlaringizni ushbu taassurotlar bilan to'ldiring apple kompaniyasining rahbarlari mijozlarga xizmat ko'rsatishni o'rganish uchun Ritz carlton mehmonxonasiga tashrif buyurishgan shu tarzda ular bunga boshqa nuqtai nazardan qarashgan boshqa brendlar esa appledan nafaqat texnologiya bilan bog'liq tajribani balki xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash tajribasini ham o'rganib olishgan 5 bob hayratga soluvchi onlarni yarating taqdimotdagi hayratlanarli lahza bu shokka tushiruvchi ta'sirli hayron qoldiruvchi on bo'lib u yurakkacha yetib boradi va xotirada o'rnashib qoladi u tinglovchilarning e'tiborini to'liq o'ziga tortadi va taqdimot tugaganidan keyin ham uzoq vaqt esda qoladi misol uchun bill geyts o'z nuqtini boshlashdan oldin masketlar solingan shisha idishni ocha turib dedi bezgakni masketlar yuqtiradi siz ham buning nima ekanligini bilib olishingiz uchun men o'zim bilan ularning bir nechta nusxasini olib keldim auditoriya bo'ylab biroz uchib yursin nega endi buning nima ekanligini faqat bu bechoralar bilishi şey kerak shu vaqtda yig'ilganlar xoholib kulib yuborishdi olqishlashdi va ma'qullovchi -ha hayqiriqlar aytishdi bu chiqish tezda internetda tarqaldi va hamma bu haqida gapirdi bu e'tiborni tortadigan va bu haqda boshqalarga gapirib berish istagini tug'diruvchi notiqlik usulidir auditoriya qarmoqqa ilindi uning harakati kutilmagan g'ayrioddiy va hayratlanarli edi kechinmalarning yorqinligi odamni bu lahzani osongina eslab qolishga majbur qiladi doktor jill esa eng jirkanch taqdimotni o'tkazdi u ham ko'pchilikning esida qoldi u 40 santimetrlik orqa miya biriktirilgan haqiqiy inson miyasini olib keldi bu jirkanch bo'lsa-da, odamlar sahnada bo'layotgan hodisaga butkul shung'ib ketishdi va uning har bir so'zini diqqat bilan tinglashdi 6 bob nojiddiylik ohangini oh, kiriting hazil va yangilikni birlashtiring va sizni tinglashni boshlashadi hazil himoya to'sig'ini yo'q qiladi va auditoriya sizning so'zlaringizni qabul qilishni boshlaydi bundan tashqari hazil simpatiyani uyg'otadi va odamlar o'ziga xush yoqqan inson bilan ish olib borishga yoki uni qo'llab quvvatlashga ko'proq tayyor bo'ladilar yaxshi hazil qiluvchi odamning uchratganimizda biz undagi boshqa ijobiy fazilatlarni ham ko'ra olishga moyilmiz garchi ular unda bo'lmasa ham bu yerda ken robinsonning nega maktab ijodkorlikni o'ldiradi mavzuidagi ma'ruzasini tinglash joiz u o'z nuqtiga hazillar va kulgili hikoyalarni kiritgan sizning hazilingiz organik ravishda nutqingizga mos kelishi kerak kulgili bo'lishga urinmang siyqasi chiqqan qo'pol yoki odobsiz hazillar bilan uzoqqa borolmaysiz hazil qilish uchun kulgili bo'lish shart emas siz taqdimotni kulgili va qiziq qilish uchun shunchaki vaqt ajratishingiz kerak siz hazillarni jiddiy narsalar va statistika bilan birlashtira olasiz yettinchi bob 18 daqiqa qoidasiga amal qiling 18 daqiqa taqdimot davomiyligi uchun ideal vaqt agar siz uzoqroq chiqish qilishingiz kerak bo'lsa 10 daqiqalik tanaffus qiling taqdimot qancha uzoq bo'lsa tinglovchilar shunchalik ko'p ma'lumotni qayta ishlashlari tushunish joriy ma'lumotlar bilan bog'lash va eslab qolishlari kerak bunda odamlar tobora asabiylashadi va hatto g'azablanadilar va shuning uchun e'tiborni boshqa narsaga qarata boshlaydilar shuning uchun hamma narsani birdaniga yodlash o'rniga yangi materiallarni ikki uch marta qayta boshlab o'rganish tavsiya etiladi o'n sakkiz daqiqalik chegara ma'ruzachini ham kreativlikka undaydi chunki u butun nutqini belgilangan vaqtda qandaydir tarzda sig'dirishi kerak shu sababli u so'z va iboralarni tanlay boshlaydi natijada taqdimot qisqa va boy holga keladi siz uch qoidasidan foydalanishingiz mumkin nutq tarkibini uchta mazmuniy qismga bo'ling buning sababi inson miyasi qisqa muddatli xotirada faqat uchta ma'lumotni ushlab turishi mumkin shu tarzda don norman dizayn bizga baxt keltiradigan uchta usulni tasvirlab bergan tom vujik miya ma'no yaratishning uchta usuli haqida gapirib bergan tim leberex esa brendlar o'z individualligini yo'qotishning 3 ta sababini ochib bergan tomosha qilganingiz uchun rahmat ma'rifiy loyihamizni obuna bo'lish like va kommentariyalaringiz orqali qo'llab quvvatlang va biz haqimizda do'stlaringizga so'zlab bering shunda Fanbook haqida ko'proq odamlar bilib olishadi ko'rishguncha